Akajon! Siz meni aldabsiz-ku. Qanaqa qilib? Bahor keldi degandingiz. Mana bahor. Axir bu daraxtlar qishda ham xuddi shunday yam-yashil edi. Quyosh ham qish bo'yi charaqlab turdi. Mana bahor. Bahorni ko'rishni istaysanmi? Unda ketdik. Vay! Bahor shunaqa chiroyli bo'larkanda. Yel! Ajoyib! Hatto arilar ham menga o'xshab bu gullar oldidan ketolmayapti. Shu yerdan tinchlik. Hoy, qayoqqa ketyapsiz? Keling birga o'ynaymiz. Voy, buni chiroyliligini. Menda ham senikidek bejirim ko'ylak bo'lishini xohlayman. Singlim buni ko'ylak emas, kurtak deb aytsang ham bo'ladi. Akajon, kurtak nima u? Kurtak bu daraxt yoki o'simlik shoxida paydo bo'ladigan. Mana bu kichkina tuguncha. Kapalak kurtiga o'xshabmi? Ha, faqat kurtakdan chiqqan narsalar hech qayerga uchib ketmaydi. Undan barg, gul yoki yangi navda chiqadi. Bu yerda esa mana kurtakdan gullar chiqqan. Shundandek bo'ldim. Aytgancha. Siz menga bahorda bolalar bilan maza qilib o'ynaysan degandingiz. Qani ular? Buni ham hal qilamiz. Yerga kelib qoldik. Tinchgina televizor ko'rib o'tirgandim-a. Yel! Menga akam qani? Rahmat akajon. Ketdik, ulashma chop o'ynaymiz. Hozir tutib olaman. Hozir yetib olaman. Qizlarga yutqizadigan ahmoq yo'q. Tutib bo'lsa. Kelinglar yaxshisi. Sochchalar uchiraman. Yaxshi fikr. Mana bir yetib olmayapman. Bu senga. Rahmat. Men ularni bitta qoldirmay yo'q qilaman. Mana senga. Mana senga. Uxlayver, ichimda havo qolmadi-ku. Xayriyat, qishdan zerikib chiqqan singlimni xarxashalardan qutuldim. Endi uni mazza qilib rolikimda uchaman. Akajon, qayerga ketasiz? Qolgan va'dalarni kim bajaradi? Axir bahor kelsa varraga beraman degandingiz. Nimaga bunchalik ko'p va'da bergan ekanman-a? Tezroq qochib qutulmasam bo'lmaydi shekilli. Hujumga tezda tutish kerak. To'xtang dedim. Tutib olsam, ikkita varrak yasatiraman lekin. Varrak yasamaguningizcha sizni tinch qo'ymayman. Qayerdishdingizmi? Varrak qani?